Ya viloyatida amalga oshirilgan reyd tadbiri haqida ma'lumot beramiz. Unda tegishli hujjatlarsiz taksi faoliyati bilan shug'ullanib kelayotgan haydovchilar nishonga olingan. Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi, texnika nazorat bo'limi xodimlari va transport inspeksiyasi Surxondaryo viloyati xodimlari bilan hamkorlikda yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarining oldini olish, yo'lovchi tashish bilan shug'ullanuvchi transport vositalari ustidan nazorat o'tkazish maqsadida Termiz shahridan tumanlarga qatnovchi 5 ta noqonuniy pitaklar aniqlanib, 36 ta noqonuniy taksi haydovchilariga nisbatan qonuniy chora ko'rilib, ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Tadbirlarda 30 ga yaqin noqonuniy aholiga transport xizmati ko'rsatayotgan transport vositalariga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, qonun choralari ko'rildi. Noqonuniy taksilik faoliyati bilan shug'ullanib kelayotgan haydovchilarga tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Litsenziya bilan faoliyat yuritishi bo'yicha bundan tashqari o'z yo'nalish sxemalaridan chetga chiqib kelayotgan yo'nalishli transport vositalariga nisbatan o'z yo'nalish sxemalar doirasida harakatlanishini aholiga qulay sifatli xizmat ko'rsatishlarini tushuntirib o'tyapmiz. Bundan tashqari 19 ta avtomashinalarda o'rnatilgan gaz balonlari navbatdagi sinovdan o'tkazish muddati o'tib ketganligi aniqlanib, haydovchilarga nisbatan qonuniy choralar ko'rildi. Ichki ishlar vazirining 53 sonli buyrug'i asosida 20 dan ziyod davlat raqam belgilari yechib olindik. 15 dan ziyod transport vositalarini qayta jihoz bo'yicha jarima maydonlariga joylashtirdik hamda litsenziya asosida yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi mashinalarni 10 dan ortiq avtomashinalarda texnik ko'riklarda belgilangan muddatlarda o'tmagan holatlari aniqlandi. Olib borilgan nazorat tadbirlaridan kelib chiqib, haydovchilar bilan bu kabi holatlarning oldini olishga qaratilgan targ'ibot tashviqot ishlarini olib borish maqsadida Termiz shahrida joylashgan avtoshoh bekatlarda yo'lovchi tashish uyushmalari rahbarlari hamda haydovchilar bilan yig'ilish o'tkazildi. Qayd etish kerakki, bu kabi targ'ibot va reyd tadbirlari viloyat hududi bo'ylab davom etmoqda. Bugun Sardor